Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, bu qashqibozlari. Mana bugun 4-oktyabr haftaning chorshanba kuni biz sizlarga Telegramdan kelgan xabar asosida Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariqishloqdan Abdurobjon akamizning xonadonidan sotiladigan jami 22 bosh yosh buqalar kelgan. Shularni qo'ldan kelgancha narx-navolarni tanishtirib beramiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turing. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchalar chalib qo'ying. Shunda biz kiritayotgan videolar sizga birinchilardan SMS tarzida yetib boradi. Mana shu hozir ekranda ko'rib turgan 2 3 4 5 6 7 tasi, mana shu bo'lingandan bergi tarafi. Hozir hammasiga bitta narx aytamiz. Va xolasa mana buqalarimiz hammasi yeb ichish sog'liqlari joyida, ko'ring. Mana bir hafta sog'ligiga, yedishisiga garantiyasini beramiz. İştahları xudo xolasa zo'r. İkkita kattasi bor akalar, videoni oxirigacha ko'ring. 6 millionlik buqalar ham bor. Mana shu ikkita kattasi bor. O'sha kattalarini mana ko'rsatib qo'yamiz. Bularning yoshi 10 oylik yoni berida. Eng kattalari mana shu ikkita. Mana oldi ketdi kelgan, xudo xolasa haqiqat 4 son deydi, 4 son. Sifat darajasi a'lo darajadagi buqalarimiz. Qirg'iziston parodasiga mansub shvedlar, haqiqiy originallari, ana tumshuqlarini ko'rib bemalol baho berishingiz mumkin. Hozir bularni o'lchab sizlarga razmerlarini, bo'yini, balandligini aytib qo'yamiz. Qoldirilib ketilgan ma'lumotlar bo'lsa, ekrandagi 94lik kodi bilan 206-38-28 hamda 94lik kodi bilan 066-82-09 raqamlariga telefon qilaverasiz. Mana shu 7 taga, 5 ta kichkina va 2 ta katta. Hop. Katta buqalarga ikkalasiga 8 million 700 dan bir joyga narx aytilyapti. Mana bo'ylari xudo xolasa 1.14. Mana 1.14. Bemalol yana o'lchab beriladi. Ana shu ko'rib turgan mana shvetimiz 9 million 200 yakka olganga, agar jupini olganga ikkalasi 8 million 700 dan. Mana jupini olsangiz xudo xolasa bemalol arzon narxlarda olishingiz mumkin. Aytilgan narxlar kami bor akalar, bemalol savdo qilib olaverasiz. Navbatdagi buqochalarimiz, bularda yoshi 7 oylik, 8 oylik, 9 oylik yoni beridagi buqochalar. Yedish sog'lig'idan qarang, zo'r. Xudo xolasa hammasi Qirg'izistonda shved buqalari. Pachka variantlarda mana. Pullariga keladigan bo'lsak, pullariga keladigan bo'lsak, optimga 7 million 600 dan narx aytilyapti. Birkalariga ham e'tibor berib qo'ying. Alohida alohida olaman desangiz 8 million 200 dan 7 milliongacha holatiga qarab buqalar bor. 8 million 200 dan 7 milliongacha holatiga qarab buqalar bor. Bemalol mana shu menga yoqdi. Shuni siyoh desangiz, bemalol narxlarni kelishtirib berilaveradi. Optimga 7 million 600. 5 tasini bir joyga olganga. Mana. Xudo xolasa, birinta pachaq buqa yo'q. Hammasi sifati zo'r. Oyoqlariga qarang, bellariga. Alohida e'tibor bering, hammasi Bishkekdagi buqalari. Eng kichkinasi mana shu panda. Panda ham haqiqiy 4 son. Qarang, jonivorni. Dastlabkada muammo yo'q. Dagovorda qilasiz, dagovordan keyin buqa uyingizga yetib boradi. Vodiy bo'yicha bitta olsangiz ham bepul, yakka-yakka ham sotiladi, hurmatli obunachilar. Yakka-yakka ham sotiladi mana. Bir qator ko'rsatib qo'yaylik. Mana 2, 3, 4, 5. 5alasiga 7 million 600. Ikkalasiga 8 million 700 dan. Mana. Endi tafovut kattada, orasidagi farqni ko'ryapsiz mana.
Boyu kattırgan sarı yine de viz koşuladı. Çünkü nahlar az güne tafavut buladı. Pulu yengeliden sonra gelirken bana pulu da olası yengelerden. Diyor da bana cami 7 baş bu kadar. Maşkara'dan başlayalımız 1 maşkara. İkincisi bana şüvet. Görüyoruz. Tumşukları, yüzleri, hamasını bir eğlendirip alın. Hatırcam video alın. Bir malal görüşürüz mümkün bana. Şey, İbadullah'ını boyu bile hem sarıştırıp koyuyoruz. Kitkine bu koyamaz. Haması katta katta. Sıfatı zor. Doğulası. Canavarlar karın. Hakikaten tursan. Bunlar da yaşa geledigen bulsak 6 oydan 7 oy. Şu 6 oylik 7 oylik atrafı dağı azmanı metrege alıp ölçüp koyamız. Bana. 1-3. Plus minus. Katta küçüğü. Kilo uğradı. 1-3'den plus minus. Alın uğradı. Orta hesapta. Pullara ekledigen bulsak optimga 7 milyon. Maşi 7 tasına 7 milyondan kami bor. Savdolashib olasiz 7 milyondan kami bor. Yakka yakka olaman deseyiz 6 milyon 700 en kichkinasi 6 milyon 700 en kattasi 7 milyon 200. Holatiga qarab kelishtiriladi. Ana. Bunisi ham xudo xolasa zo'r. Voy 6 million 700 ligini Abdurov ukam chiqarib beradi. To'g'risi, mana shu 6 million 700 ni men so'rab olmayapman. Ukamizga aloqa qilsangiz, o'sha 38 28 da telefon qilib bog'lansangiz, mana shu 6 million 700 deb sizga ko'rsatib beradi. Mana shu kichkina bo'lsa kerak menimcha. Ana, 6 million 700. Boyları 1-2 çıkardı mı? Şuna kadar. Yol kişinin ağırken ana. Lekin hamasını bir katar kursatınız. 7 iştileri doğulası. Haması. Tane canı sağlam. En asasisi gari. Hamasını. Halat yakışı. Optum optum agen adamlar ki 14 tasiga bitta olaman deganlarga ham chiroyli qilib Abdurov ukamiz bonus qilib berar ekan. Aloqa qilsangiz, hammasini hisoblab umumiy narxdan ham yana o'tib beraman deyapti. Aka telefon qilsin, xudo xolasa yana bonus qilib beraman deyapti. Bemalol aloqa chiqib savdolashib olaverasiz. Bu partiyasiga akalar 8 ta. 8 tani bir-biridan zo'r. Faqat bularda yoshi kichikroq. Ana shu tarafdan, lekin paroda bir xil. Yoshi 5 oylik, 4 oylik holatiga qarab. Ana bittasini bo'yin o'lchab qo'yamiz, keyin oxirida bittasini bo'yin o'lchab qo'yamiz. 40 parodasiga mas shved. Tuyoqlariga alohida e'tibor bering. 1 metr balandroq chiqyapti, 1 metrga olinaveradi. Mana. Sifat zo'r. Bularni pulini eshitsangiz boring. Xohlasa, o'tta yengil ekan ular puli. Havas qilasiz. Hammasini bir tortaman degan odam mazza qilib olar ekanda. 3-chi buqamiz. Quloqlarini qarang, tumshuqlari. Canavarlarni qarang, hammasi yaxshi buqalar ekan. Eng asosiysi bozordan olsangiz sog'ligiga hech kim javob bermaydi-da. Bu yerda bir hafta garantiya beryapti. O'sha taraflari plus xonadan olgandi. Bemalol yo'l kira qilmaysiz, uyingizga yetib boradi. Mana shu taraflari qulay. Shuning uchun xonadan olgan
Maqsadga muvofiq mana Abdurov bilan salkam 1 yildan oshiq ishladik. Lekin odamlardan e'tirozlar tushgani yo'q. Bo'ylarni albatta o'lchab olishdan oldin savdolashib, bo'yini aytib, ana o'qib olsangiz maqsadga muvofiq bo'laveradi. Pullariga keladigan bo'lsak, hammasini olganga 6 million 400 dan kami bor ekan. 6 million 400 dan kami bor. Kelishiladi. 6 million 300 dan ham kami bor ana. Xudo xolasa yo'lidagi beradi ukamiz. 6 million 400 kami bor dedi. Men aytdim 6 million 300 dan beravering dedim. Bo'pti aka 6 million 300 dan ham dedi. 6 million 300 dan qilib berilaveradi. Endi kichkinasini olaman desangiz 6 million. Eng kichkinasini olaman desangiz 6 million. Mana shu eng kichkinasi. Eng kattasi 6 million 700. Holatga qarab tanlab, savdolashib olinaveradi. Mana eng kichkinasi mana shu o'lchab qo'yapmiz 94. 94. Hurmatli obunachilar, mana ko'rdingiz, qo'ldan kelgancha Abdurov ukamiz videolar tashlab beribdi, chiroyli qilib sizlarga ma'lumotni yetkazishga harakat qildik. Videodagi xato kamchiliklar uchun uzr so'ragan holatda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Likeni bosib, oshnog'ingizni chorvada gruppalarga tarqatib qo'yamiz. Lekin hammasi mana tavsiya qilib ketamiz, yaxshi buqochalar kelibdi. Bemalol kelib olaman desangiz ham, xudo xolasa ukamizni xonadonida har doim buqa bo'ladi. Hamman chorvasiga topganiga Allohim baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ajratgan vaqtingiz uchun, e'tiboringiz uchun katta rahmat.